Barchaga assalomu alaykum aziz do'stlar, siz O'zbekcha YouTube kanalini tomosha qilyapsiz. Kanalga obuna bo'ling va o'z izohlaringizni qoldirishni unutmang. Hurmatli kanalimiz obunachilari, bugun men sizning e'tiboringizga burch belgilariga ko'ra eng xavfli odamlar haqida aytib o'taman. Kim g'azablanmaslik yaxshiroq va kimdan butunlay qochish kerak? Burjlarning bu belgilari yomon fe'l-atvor, ehtiyotkorlik va qasos olishni yaxshi ko'rishi bilan ajralib turadi. Ularning yo'lini kesib o'tmaslik yaxshiroqdir. Qisqichbaqa burji. Tez-tez chiroyli ko'rinishi ortida hamma narsani va hammani nazorat qilishni kutayotgan haqiqiy zaharli shaxs yotadi. Bu odamlar bir nuqtada hokimiyatga berilib ketishlari mumkin. Ayniqsa agar yaqinlarning sharafi yoki qulayligi xavfi ostida bo'lsa, qisqichbaqa burji bu oila erkaklari ko'pincha hasadgo'y va hasadgo'yga ega. Ular sherigi haqida mutlaqo hamma narsani bilishni xohlashadi. Bu ularga shantaj qilish va janjal paytida raqibining zaif tomonlarini urish uchun kerak bo'ladi. Tog' ichkisi. Hech qachon kitobni muqovasiga qarab baholamang. Iborasi tog' ichkisi burjida tug'ilganlar uchun eng mos keladi. Birinchi uchrashuvda ular neytral pozitsiyaga ega bo'lgan aqlli va zararsiz suhbatdoshlar kabi fikrlarga ko'p vaqt sarflaydilar. O'zlari uchun sheriklarning ideal qiyofalarini yaratadilar va haqiqatdan fantaziyalarga mos kelmasligi bilanoq bu burj belgisi o'zini haqiqiyligini ko'rsatadi. Zaharli, sinchkov va haddan tashqari zaharli. Qo'y burji. Burj doirasining birinchi belgisi ostida tug'ilgan odamlar salbiy xarakter xususiyatlarini qanday yashirishni bilishmaydi va ko'p hollarda ular omma oldida namoyish qilishadi. Munajjimlarning fikriga ko'ra, qo'y burji iflos nayranglardan uyalmasdan, mensimasdan xohlagan narsaga erishish uchun hamma narsani qiladi. Agar bu olov elementi vakillarga xohlagan narsasiga erishishga yordam bersa, qo'y burji hamma narsani qiladi. Shuning uchun raqobatda g'alaba qozonish uchun raqibini yanada bir bor xafa qilish yoki haqorat qilish unga osonroqdir. Buzoq burji. Yer elementlarining bu vakillari o'ziga bo'lgan ishonch, tijorat va xudbinlik bilan ajralib turadi. Ammo qo'y burjinikiga qaraganda ko'proq sog'lom. Munajjimlar ko'pincha qasoskorlik va buzoq burjining tug'ilish jadvallarida sayyoralardagi eng ideal va muvaffaqiyatli odamlar ekanligini hammaga isbotlash istagini topadilar. Bunday shaxsiy fazilatlar to'plami ichida yashashga to'sqinlik qilmaydi, lekin u sherigining nervlarini juda buzishi mumkin. Chayon burji. Chayonlar uzoq vaqtdan beri o'z obro'siga putur yetkazadilar va ularning zaharligi haqida gap ketganda bu burj avtomatik ravishda yetakchilik qiladi. Suv elementining bu vakillari afsuski tabiatdan pessimistlar. Shuning uchun agar ular chayon kutganidan boshqacha yo'l tutsalar, ko'pincha boshqa odamlarni haqorat qilishadi. Masalan, ular maslahat va istaklarni jiddiy qabul qilmaydi. Parizoda burji. Parizoda burjining ajoyib obro'siga qaramay, bu burj vakillari juda zaharli. Astrologlarning ta'kidlashicha, yer elementlari vakillarining haddan tashqari sovuqqonligi va shafqatsizligi Parizoda burji odamlarini doimo korroziyaga olib keladigan va ularni izolyatsiyaga undaydigan tashvish tufayli paydo bo'ladi. O'z-o'zidan yopiq va ehtiyotkor raqobatchilarni oyoq osti qilishni xohlaydi va o'z shaxsiga shafqatsizlarcha katta e'tibor talab qiladi. Agar siz Parizoda burjini xafa qilmoqchi yoki xafa qilmoqchi bo'lsangiz, birinchi bo'lib maqtovni to'xtating. Janjal sizni uzoq kuttirmaydi. Bugungi videoroliklarimiz shulardan iborat edi.